Maşına paske karab durup da. Tuvaletken pul bireydi ama bol izi. Non bireydik. Niçin bu Kızıldingiz değil adam? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عايز سوان شباب الأقل يسلي أخشم سلر قد سلين أمام بلا صغب بلا عايز لر بومك فيديو مز إن شاء الله رسل دور فيديو بلا ده بومك فيديو مز عايز لر جدا سفر بلا ده إن شاء الله جدا قبار سلر جدا نيام سلر كوسة ما إن شاء الله جدا شر مكة دام عايز لر أمي مخانا دامس كورجل لدي جدا شهر دي إن شاء الله سلر كوسة بشقة ما إن شاء الله ينقى وقمزان تورب لقمز ولا يابس إن شاء الله عايز لر بومك فيديو مز رسل دور فيديو بلا ده برينج فيديو مز بوشادي İnci barıb çay alıb bir çay içib alırıq inşallah. Pəskə çıxıb maşına pəskə qarab durubdu. Çay da alıb inşallah doğru gedəmiz inşallah. Getdik. Ha, saat. Qaqı deyibsiz? Getdik inşallah. Getdik mi? Getdik. Nəma içməxsiniz? Çay içirsiz. Məsə kofe mi, süd mü, nə məsə? Adı çay. Adı çay. Getdik. Hey Absan, et geldin mi? Geldik. Dingiz degan joyga keldik. Kızıl Dingiz geldi. Kızıl Dingiz. Maşallah. Ana alhamdulillah izler Kızıl Dingiz'ga alhamdulillah yetib keldik. Ana Absan, Anday. Maşallah juda ham rozi mana qo'yib olaylik. Avqat ko'tarib ketyapmiz. Manzarani ko'ra olmayapman. Maşallah, tabarakallah. Kızıl Dingiz. Bahr al-Ahmar deyiladi. Arab ilab. Inshaalloh, tabarakallah. Ko'ryapsizlar? Asa uzun, asa katta bahar. Maşallah, tabarakallah. Azizler, ko'ryapsizlar? Maşallah, tabarakallah. Kızıl Dingiz. Maşallah, tabarakallah. Av Bahr al-Ahmar deyiladi. Aylar uzoqligini ko'ryapsizlarmi? Tugamayapti, aylar ko'rinmayapti. Qanday domla aka? Yaxshimi? Maşallah. Qanday taassurotlar qanday? Yaxshi, aylar izlar. Maşallah, tabarakallah. Ovozni eshitinglar. Maşallah, tabarakallah. Ajoyib aziz, bunday suv borib, bunday ursa, ajoyib bunday ovoz keladi-da, bunday aqlingizga, bunday fikringizga kayf beradi. Xo'p, nima uchun bu shaharda Jidda deb qo'yib qo'yishgan? Jidda degani nima degani? Jidda jama jadda. Jadda degani buva degani. Ya'ni ayani, ayasini arabiy tilga jadda deyiladi. Shu jaddani jama, ya'ni jidda. Ya'ni bu shahar otini Jidda deb qo'yishgan. Hozir Qizil Dengizdamiz. Birinchi sizlarga Jidda shahrini ta'rif qilib beray. Ketdik. مدينة جدة أو جدة شهر جدة شهر تقريبا مكة مكرمة بر محافظات لردن بره يعني بر مدينة لردن بره جدة شهر درب صند غرب تمانك جايلاش كان بر شهر جدة شهر ريازن 949 kilometr uzoqroq bo'ladi va Madina Munavvaradan 120 kilometr uzoqroq bo'ladi. Saudi Arabistonga eng ma'ruf Madina sayohatga Jidda shahri. U keyin bu shaharga 500,000 inson yashaydi. Jidda shahri Saudi Arabistonda ikkinchi katta shaharlardan hisob bo'ladi. Ya'ni birinchi Riyoz, u keyin Jidda. Keyin bu shaharda eng qizig'i Qizil Dengiz shu shaharda ichiga. Makka mukarramaga ziyorat qiladigan insonlar birinchi tushadigan joylari Jidda shahar bo'ladi. Ya'ni ziyorat qiladigan umrachilar eng ko'p Jidda shahriga tushib, keyin Madinaga yoki Makkaga borishadi. Ya'ni birinchi tushadigan joylari Jidda shahri bo'ladi. Bu shaharga Arabiston bo'yicha eng katta matar shu shaharda, ya'ni samolyot tushadigan joy, ya'ni matar deyiladi arabilab bu shaharda ichiga. U keyin 3ta matar bor. Ya'ni taxir qilib ko'ringlar, ya'ni shuncha ko'p odamlar shu shaharga tushadi. Ya'ni Saudi Arabiston bo'yicha eng ko'p tushadigan joy Jidda shahri. Jidda shaharga kelsangiz, uzun-uzun binoyalarni ko'p ko'rasiz. Keyin ko'p ma'ruf bo'lgan bu Jidda shahar suqlarga, ya'ni bozorlarga ko'p ma'ruf bo'lgan. Jidda shahriga kelsangiz, bozorlarni rosa ko'p ko'rasiz. Batta kelsangiz, eng zo'r bozor qiladigan joy shu Jidda shahriga. Saudi Arabistonga kelsangiz, ibodatdan tashqari sayohatga kelmoqchi bo'lsangiz, Jidda shahriga keling. Chunki batta sayohat qiladigan joylar Rasakub. U keyin sayohat qiladigan joylardan eng muhimi Qizil Dengiz. Jidda shahrini asosiy Makka bo'ladi. Ya'ni bu Jidda bir Makka mukarramani bir muhofazatlardan.
Jidda shahri Makka mukarramaga qo'shilgan. Keyin Makka mukarramadan Jidda shahrining uzoqligi taqriban 40 daqiqalik. Katta mashinaga ketsangiz 40 daqiqaga yo 1 soat ichiga yetib borasiz. Kichik mashinaga borsangiz 30 daqiqaning ichiga yetib borasiz. Jidda Makka mukarramaga shuncha yaqin, ya'ni rasa yaqin. Shu Jidda shahri. Endi kelinglar sizlarga Qizil dengizni ta'rifini aytib beray. Ket. Mana izlar Qizil dengiz, mashalloh tabarakalloh. Batta izlar arablar Bahrul Ahmar deyladi, au Arus Bahrul Ahmar deyladi. Endi eng muhimi, nima uchun bu Qizil dengiz deyladi? Chunki izlar bu dengizga qachonki g'urub bo'lsa, ya'ni quyosh g'urubi bo'lsa, shu dengiz hammasi qip-qizil bo'qoladi. Ya'ni quyoshni nuridan, ya'ni ashu g'urub bo'layotgan vaqtga dengiz hammasi qizil bo'lgan sababi uchun Qizil dengiz deyilgan. Ajoyib qiziq ismi bor azizlar. Ashuning uchun Qizil dengiz deyilgan ekan. Mana shu Qizil dengiz. Chetda aynalib yuribmiz. Inshaalloh sizlarga Jidda shahrini qo'limdan kelgancha sizlarga ko'rsatib chiqaman. Mashalloh, tabarakalloh. Ana hoji akalar dengizni ko'rishyapti inshaalloh. Atta bilmasiz bor ekan. Mashallah, chiroyli. Dengiz oldida. U keyin aizda qaraylar. Umuman aytsa bela yuribdi. Bilmadim ko'rinyapti, ko'rinmayapti. Ona aizlar, ona ko'rinda qaraylar. Ona. Inshaalloh, kattaligini ko'ryapsizlar. Mashallah, tabarakalloh. Aylar. Ovozga kayf qilasizlar, ovozga kayf qilasiz. Subhanalloh. Mana shunda inshaalloh ovqatimizni shittayamiz inshaalloh. Mashallah, qaraylar. Yurishimizdan. Azizlar, bu dengizga har xil baliqlar, bor. Saudiya Arabistoniga yashaydiganlar eng ko'p shittadan ushab ketishadi baliqni. Katta-katta baliqlar bor bu dengizga. O'kigan azizlar, Jidda shahri issiqlikka rasa ma'ruf. Hozir tillab ketyapti azizlar. 28% hozir issiqlik. To'xtab turib ham nasi issiq. Azizlar, dengizda atrofiga bunday hojatxonalar qilishgan. Hojatxonalar hammasi pullik azizlar. Qaylar, kira olmaysiz toki pul bermasangiz. Qaylar, pul berib chiqasiz. Qaylar azizlar, bunday bitoqa berish ekan. Pul yo'q ekan, hamsa? Pul yo'q ekan hozir. Endi pul qo'yamiz. Pul tusarishga hozir sizga ko'rsataman. Qaylar, orqada ta'limotlarni aytib qo'yaman. Eyvah. Aylab birinchi pulni qo'yakansizlar. 10 riyalga 4 kishiga bo'lar ekan-a? Ey, chiqarib qo'ydim. Ketdi. 4 Ha, yangi bitta chiqarib berar ekan. Ha, mana shu 4 kishiga bo'lar ekan, hamsa? 10 riyal. Bir kishiga 2.5 riyal. Eyvah. Endi kiramiz-a? Kiramiz. Hatto tualetga ham pul beradigan bo'ldingiz, yo'q. Bir xudo qilaylik, hamsa. Bir nima qilaylik? Ikkomiz bir yillar kiraylik. Yana. Yan. Bu mo'z. Qamalib qoldik. Yo'q. Bo'ldi. Qoldik. Endi yana kirik. Juda qattiq ekan, ha? Yaxshi ish qilmadi emo. Yana. Assalom, yaxshi ish qildi. Yur. Qaylar, bunday kiriladi. Bo'lmas ekan, ikki odam kiramasa. Ayo, keyin bunday chiqiladi. Mana azizlar, Jidda shahriga sayohat qilib yuribmiz. Ko'rinishdan oldin biz ko'rinishda edik, ashta ovqat edik, alhamdulillah. Qodik bo'lganimizdan keyin hozir bir joyga keldik azizlar. Bu joyda oti Marsa deyilar ekan, bu joyda oti. Bitta soat nima uchun keldik? Bitta kemaga chiqqani keldik. Arabchaga safina deyiladi, o'zbekchaga kema deyilar ekan. Ayo, shetda inshaalloh kemaga chiqib, ya'ni safinaga chiqib aynalamiz inshaalloh. Qizil dengizga inshaalloh aynalamiz inshaalloh. Azizlar, kemalar ko'ryapsizlar. Azizlar, buni otini arablab safina deyiladi. Mashalloh, tabarakalloh, ko'pligini ko'ryapsizlar. Mashalloh, tabarakalloh, hojilar rasa ko'p, mashalloh. Eng ko'pi o'z o'zbeklarimiz azizlar. Eng ko'p hojilar. Mashalloh. Mayddan kirlakan. Keyin azizlar, bu dengizni bir ma'lumot ismini chiqotdi. Bu dengizni suvi eng shur suv ekan. Ya'ni dunyo bo'yicha eng shur suv mana shu dengizni suvi ekan. O'kigan bu suv, ya'ni bu shur suv insonning jismiga ko'p foyda berar ekan. Hatto atibbalar ham, ya'ni doktorlar ham nasihat berishar ekanki, bu dengizni suvidan istifoda olinglar. Mashalloh, rasa zo'r. Aynalamiz azizlar, dengiz ichiga inshaalloh aynalamiz. Mana shulardan bittasini olib. Yangi azizlar, pulni to'ladik. Har bir kishiga 20 riyal ekan azizlar. Ya'ni majmua bo'lib kelsalar azizlar, arzon tushar ekan. Qancha ekan mana ular? Buni narxlari mana oddiysi bor ekan, qaraylar, mana oddiy.
350 350 bir kişilik. Maşallah. Yama onu. Yangilik, yangi. Yama bilmedim yangiliğimi boşka kırık kattırak zorrak. Eyvah. 460 lira. 460. Yarım saatka. Yarım saatka. O başkası 300 lira. Katta. Kattası 300 lira. Haa. O nümana içi gelip hadi. Eyvah. 300 lira. Hamas yarım saatka. Hamas yarım saatka. Haa maşallah. Şimdi biz mullardan mı sonra kattalarda çıkalımız. Ana elhamdülillah çıktık. Kedi yapıştık. Maşallah. زور ما؟ زور ما؟ آمتصام عدوال ديسخان دي؟ ما شاء الله زور ما؟ قول دي لاري شو دي عمتصام؟ قول دي مويه بطن؟ ها؟ قول دي او بطن؟ مازه؟ انا خيش كم شخ مجال كيف حالك؟ الله تقول لك حبيبي الله يسلم الحمد لله السلامة آمين هيا دورتوا جدا السلامة دورتوا جدا ما شاء الله شكراً ما شاء الله ما شوف بيرمز ما شاء الله تبارك الله آمتصام تخيل لك التوتروغا Keserin tavsiye kırama, keserin şimdi otururlar. Oldun götürürler ha? Nasıl yiyin ha? Hadi. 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 Allah. Ela sama tuş kedir. Maşallah. Şitta sama tuşeydigan rasa yaqin ekan. Şitta mutib ketyapti har 5 daqiqaga. Alt soat. Bende. مزه؟ مزه این کیلو، مزه این کوریلو. ایا؟ آدرس باشه. ایا؟ ماشاءالله. اشند الحمدلله از در مزه قلیگام سمت. الحمدلله. راست زور ده. جدام زور ده. ماشاءالله. لکن علی کیچگی ناسام زور واقع بودند لکن. اوه ناسام از که اوه دیوارم از. این دو باشته دفعه انشالله باشته ماتش. شنچه بودنیم الحمدلله. الحمدلله. کت حمد. الحمدلله. اشند از در جدّا سیاحت مس خلاص بوده اشند شدت. انشالله بو فیدیو انشالله سرگه منفعت. کن بو فیدیو سرگه انشالله یخت انشالله. انشالله. اشند از در شو جایدن قزل دنگز دالدن انشالله. فیدیو مزه آخر گشتیک. برینچه. سلرده منشته الله نصیب قسم کریشین کن. هر دائم دعا کلام زیان شما. دعا یترام. دارم بزگه دعا خطر است زیان شما. حالا لین الله کریشی که نصیب قسم. آمین. چند ازدار داشتن فیدیوم زاخر گشتیک. اگه بو فیدیو سلر گرفتیم سه لایک کردیم سر کانال مزایزیم و بالا ولت سلر. کلی دوام فیدیوم زا کوش کنیم چه؟ سلام علیکم.